بسم الله الرحمن الرحيم. Fuzayl ibn Niyaz, bu kişi meşhur tabiilerden. Bu kişi aslında Fuzayl ibn Niyaz Samarqandda tug'ilgan deyishgan. Samarqandda. Bu kişi aslında bir qaroqchi odam bo'lgan. Bir ayolni yaxshi ko'rgan, o'sha ayolni yaxshi ko'rib tomiga chiqib poylagan. O'sha ayolni keyin bir kun poylayotgan paytida bir qorini Qur'on o'qiyotganligini eshitib qolgan. Alam ya'ni lillazina amanu an taqsha'a qulubuhum li zikrillah. Iymon keltirganlarga fursat kelmadimiki, qalblari Allohning zikriga xushu qilishlik fursati kelmadimi deganda qaltirab ketib bala degan shu joyda to'xtab, endi Alloh uchun men nazil qildim, Ka'badan chiqmayman degan. Shu bilan qaroqchilikni yig'ishtirib Ka'baga borib, mana bu mujtahid olimga aylanib ketgan. Fuzayl ibn Niyaz. Balki bu kishi mana o'sha tasavvuf ilmida ham mo'tabar bir gaplari, mo'tabar har qanday bir sohada mo'tabar bir fiqhda ham, tafsirda ham shunaqa bir olim hisoblanadi. Aytganlarki, "Man ahabba sahiba bid'atin ahbatallohu amala." Kim bir bid'at sohibini yaxshi ko'rsa, Alloh uni amalini habata qiladi degan. Alloh uni amalini habata qiladi. Va islom nurini uni qalbidan chiqarib tashlaydi degan. Qalbidan islom nurini chiqarib tashlaydi. Va yana Fuzayldan eshitdik deyaptilar keyingi isnodda ham. Ra'aytu mubtadi'an fi tariqin idza ra'ayta mubtadi'an fi tariqin fakhuz fi tariqin akhar. Fuzayl ibn Niyoz aytayapti. Agar bir bid'atchini bir yo'lda ko'rib qolsang, boshqa yo'lga o'tib olgin deyapti. Bilan bir yo'lda ham yurmagin deyapti. Va la yurfa'u li sahibil bid'a ila Alloh azza va jalla amal. Bid'at sohibini Allohga amali ko'tarilmaydi deyapti. Kim bid'at sohibiga yordam bersa, islomni buzishga yordam beribdi. Islomni buzishga yordam beribdi degan. Va sami'tu rajulan yaqul lil Fuzayl. Yana bir kishini eshitdik, Fuzayl ibn Niyozga aytarkan. Man zawwaja karimatahu min fasiqin faqad qata'a rahimaha. Karimatahu degani qizi degani. Yoki singlisi degani. Umumiyroq qilib aytsak, sizga hurmati bo'lgan har qanday ayol sizga karimangiz deyiladi. Singlizmi, opangizmi, qizizmi, xolangizni qizimi, ammangizni qizimi, kim bo'lsa ham sizga bir hurmatli bir ayol. Kim shunday bir o'ziga bir hurmatli bir ayolni, ya'ni valisi bo'lsa-da, o'sha ayolni bir fosiqqa nikohlasa, siylay rahimini uzibdi degan u ayol bilan. O'sha ayol bilan siylay rahimini uzibdi degan. Ya'ni bir fosiqqa tarbiyalashligingiz, uni bo'riga yem qilishingizda shuni siylay rahimini uzibdi deyapti. Shunda Fuzayl aytgan ekanda qo'shimcha qilib bu gapga. Hozir Fuzaylga bir kishi aytdi, yuqoridagi gapni. Fosiqqa bersa shunaqa qildi degan gapni aytganda, keyin Fuzayl ibn Niyoz aytgan ekan. Kim bir shunday valisi bo'lib bir qizni bid'atchiga bersa ham siylay rahimini uzibdi degan. Va kim bid'at sohibi bilan o'tirsa, hikmat berilmaydi u odamga. Hikmatlik bo'lmaydi. Masalan, ba'zi odamlar o'qiydi, lekin ilmida hikmat bo'lmaydi. Ilmdagi hikmat degani shu ilmni to'g'ri sarflay bilmaydi, to'g'ri yetkaza bilmaydi. Shu hikmat yo'qligini sababidan aytayaptiki, bid'at sohibi bilan kim o'tirsa, o'sha hikmat berilmaydi unga deyapti. Agar Alloh azza va jalla bir kishidan bilsaki, bid'at sohibini yomon ko'rayotganligini. Bir inson borki, Alloh biladi, o'sha bid'atchilarni yomon ko'rishligini bilsa, men umid qilaman Alloh unga yomonliklarni mag'firat qilishiga.